Assalomu alaykum hurmatli chorva ishqibozlari. Shu onajinimiz sotiladi. Limuzinga gibrid. Orqa tomoni pachka narsa. Bo'ylari 1.30. Kimgadir agar shunday gibrid onajin kerak bo'lsa, ekranda telefon nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Narxini keladigan bo'lsak 30 million so'm kelishamiz. Yeb ichari, kasal sovuq hammasi, hamma tarafini pisandliga beramiz. Bir yashar qachar. Bo'yi 1.30 plus. Manzil Gurlan, Yevropa. Kimgadir qiziq bo'lsa, ekranda telefon nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar.